Men asalli va yong'oqli bolochkaman. Meni yesangiz, tomog'ingiz qurib, suvsirab qolasizlar. Men makka jo'xorili chipsman. Men juda achchiqman. Meni achchiq shinavandalari yeydi. Meni shirinlikdan keyin yeyishni tavsiya qilmayman. Men achchiq nonman. Meni ko'p yesangiz men oshqozoningiz qiynaladi. Ozgina yesangiz men ishtaha ochiladi. Men sendvichman. Meni foydam bor. Lekin ko'p yesangiz vazn qo'shiladi. Men tuzli quruq tayoqchaman. Meni suvsiz yemang. Men juda quruqman. Men murabboli pirogman. Men juda shirin va shakarga boyman. Maslahatim, ertalab yemang. Men asalli va yong'oqli bolochkaman. Meni yesangiz, tomog'ingiz qurib, suvsirab qolasizlar. Men quruq skonman. Meni choy yoki suvsiz yeyish juda katta xato, chunki tiqilib qolishingiz mumkin.